Assalomu alaykum shifokorlar, talabalar, hurmatli kardiologlar, bizning kuzatuvchilarimiz. Bugun sizlar bilan Sog'lom yurak YouTube kanalida EKG tahlili rubrikasi doirasida quyidagi bemorimiz bilan tanishib o'tamiz. Bemorimiz 15 yoshli bolada taxikardiya holatlari kuzatilyapti va kasalxonamizga murojaat etyapti. Biz uni EKG qilib kardiogrammasini ko'rganimizda quyidagi EKG namunasi olinyapti. Xo'p, har doimgidek ketma-ketlikda tartib bo'yicha ko'ramiz, nimalar bor. Standartlar bo'yicha bizda informatsiyalar yo'q, demak, normal holatda e'tibor berishimiz mumkin 25 tezlikda olingan va mana bu yerda uning balandligi 10 mm millivoltda olinganligini ko'rishimiz mumkin. Millivolt. Yaxshi. Ritm regularligi. Bir qarashda ritmimiz regular ekanligiga e'tibor bera olamiz. Regular. Xo'p. Normal sinusli mi yoki nosinusli mi? Xo'p, har bir ko'rish kompleksimizdan oldin biz ko'rishimiz mumkin patchalarimiz bor va ikkinchi standartda musbat, aver tarmog'imizda esa manfiy. Demak, bu normal sinusli. Normal sinusli. Xo'p, yurak urushlari soni daqiqasiga, xo'p, hisoblaymiz. 300, 150, 100 va 75, demak, yurak urushlar soni 75 ta daqiqasiga. PR intervalimiz, PR intervalimiz o'lchaydigan bo'lsak, bu yer hamda bu yerni. Ikkinchi standartda bu 2.5 ta katakchaga to'g'ri kelyapti. Xo'p, qolgan tarmoqlarda bu yer hamda bu yer. Bu yerda ham 2.5 ta, daje 2 ta kichkina katakchaga to'g'ri kelyapti. Har bir kichkina katakchamiz 0.04 dan ekanligini hisob qilsak, 0.8 va PR intervalimiz 0.2.5 tasi 1, 0.08 0.08 hamda 0.1 sekundni tashkil etyapti. Demak, bu 80 yoki 100 millisekund degani. Xo'p, normal holatda o'rtoqlar bilishimiz kerakida, normal holatda PR intervalimiz 120 yoki bo'lmasa 200 millisekund bo'lish kerak. Demak, PR intervalimiz qisqa. Ko'rish kompleksimiz kengligi. Intervalimiz, xo'p, kengligi normal. Bir ko'rishda normal. Kengaymagan va morfologik jihatdan har biri o'xshash. Bu normal. Qut intervalimiz, xo'p, bizda o'rtoqlar ikkinchi standartda ko'rishimiz mumkin. Tetchamiz inversiyalangan, to'g'rimi? Yaxshi, bu yerda tetchalarimiz inversiya bor. Demak, bu yerda taxikardiya evaziga balkim ishemiya ketayotgandir, to'g'rimi? Diastola davri past bo'ladi taxikardiya, o'shaning uchun bemorimizda qisman ishemiya kuzatilgan bo'lishi mumkin. Yaxshi. Demak, qut intervalimiz ga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda normal. Ikkita katakchaga ham bormayapti, to'g'rimi? Yurak elektrik joylashuvi. Demak, birinchi o'rinda ikkinchi standartda, ikkinchi o'rinda to'xtaylar, ikkinchi o'rinda uchinchi standartda. Demak, 1, 2 hamda 3. Demak, ketma-ketligi RCH-imizga 2, xo'p, undan keyin 3, keyin 1. Va bu yurak elektrik joylashuvi unga siljigan ekanligidan, dalolat beradi. Xo'p, AVF-da ham baland, AVL-ga nisbatan. Yaxshi. Demak, PCH-imiz ikkinchi standartda musbat bo'ldi, AVL-da manfiy, demak AVR'da manfiy, hamda qolgan tarmoqlarda, demak, har biri morfologik jihatdan bir xil, demak, PCH-imiz normal. Ko'rish kompleksimiz voltaji. Xo'p, bu yer hamda bu yer. Deylik, 1 2 3 3 2 ekan, 3 ta katagi, 2 ta kichkina ketdik. Demak, qisman o'rtoqlar yaxshi, demak, hech qanaqa muammo yo'q, lekin tekshirib o'tkazish kerak agar bu bolamiz semizmi yoki yorug'mi. Sababi yoshlarda aynan 15 yoshli yigit ekan bu bolamiz. Xo'p, bularda tana massasi kamligi, yuragimizni tana nisbatan elektrodlarga yaqinroq joylashganligi sababli bularda voltaj sal biroz yuqoriroq bo'lishi mumkin. Yuqoriroq. Yoki sport bilan shug'ullanishsa bu yigitimiz, demak, RCH-imiz voltaji yuqoriroq bo'lishi mumkin. Yaxshi, demak, RCH-imiz voltaji ham normal, muammo yo'q. Ko'krak tarmoqlarida RCH-ning progressiv o'sishi odatda, demak, bizda hozir bu yerda V2 ga to'g'ri kelyapti.
abnormal uçuşça yok. ST segment elevasyası yoki depresiyasını. Xo'p, mana bu yerda qisman ko'rishimiz mumkin. Lekin bu xuddiki perikarditni alomatiga o'xshatib ko'rishimiz mumkin. Lekin bu yerda ST segment elevasyası xo'p, yo'q. Sababi bir davnagina kichkina katakchani egallayapti. Demek ST segmentimiz ham normal. Tetchamiz inversiyalangan ba'zi tarmoqlarda, to'g'rimi? Inversiyalangan va bu ishemiyani belgisi bo'lishi mumkin. Demek ishemiya bo'lishi mumkin. Bemorda anamnez ham yig'ilishi kerak. Xo'p, uchchamiz. Uchchamiz aniqlanmayapti. Demek bizda normal. Xo'p, o'rtoqlar, sizlar bilan hamma tahlilni ko'rib chiqdik va bilishimiz kerak bo'lgan eng birinchi narsa bu yerda hozir. PR intervalini qisqarishi. Demek intervalimiz qisqardi. Xo'p, bu nimadan dalolat beradi o'rtoqlar? Bu bizning o'zimizda yurak sohasida bir nechta abnormal sindromlar bor. Ya'ni tug'ma holatda genetik o'tilgan abnormal operativ o'tkazuv yo'llari paydo bo'lgan va uning natijasida impulsimiz bo'lmachadan qorinchaga tezda o'tib ketyapti. Xo'p, buni bilishimiz uchun kelinglar sizlar bilan sxema tarzida ifodalab olsak. Demek bo'lmachalarimiz qorinchalarimizdan fibroz uzuklar, ya'ni annulus fibrosuslar orqali butunlay ajralgan. Ya'ni ular faqatgina bo'lmachada hosil bo'lgan impulsimiz faqatgina AV tugunimiz hamda GIS tugunlari orqali qorinchaga o'tadi va bu normal o'tkazuv yo'li hisoblanadi. O'rtoqlar, endi ba'zi bir holatlarda sizlar bilan gaplashganmiz VPV, ya'ni operativ o'tkazuv yo'llari, ya'ni kardiomiyitlarimiz, tipik kardiomiyitlar bo'lmacha va qorincha orasida teng qo'shimcha paydo o'tkazuv yo'li paydo bo'lib qoladi. Bu qanday bo'ladi? Tasavvur qilinglar, mana bunday. Xo'p, mana buni kattalashtirib ko'rsatadigan bo'lsak, demak, bu yerda bo'lmacha kardiomiyitlari, bu yerda qorincha tipik kardiomiyitlari va ular o'rtasida o'rtoqlar. Demak, fibroz uzuklar, ya'ni impulsni biridan ikkisiga o'tkazmaydigan va bo'lmachalarni alohida, qorinchalarni alohida sinxronik ravishda ketma-ket qo'zg'alishini ta'minlab berib turadigan barrier, ya'ni fibroz, annulus fibrosuslar joylashgan. Xo'p, ba'zi bir holatlarda shunday anomaliyalar bo'ladiki, bo'lmachadagi kardiomiyitlar qorinchadagi kardiomiyitlar bilan ulanib qolgan bo'ladi va bu tug'ma bo'ladi. Bunday holatlarda o'rtoqlar qo'shimcha o'tkazuv yo'li paydo bo'ldimi? Ya'ni tasavvur qiling, impulsimiz bu yerga kelsa, kardiomiyitlar bo'ylab tarqaladi hamda tipik kardiomiyitlar evaziga bo'lmachadan qorinchaga o'tadi. Xo'p, o'tsa nima qildi? Bu qorinchaga o'tib, impuls qo'zg'atish kerak degan savol tug'ilishi mumkin. O'rtoqlar, bizda sizlar bilan gaplashganmiz AV tugunimiz sortirovchi, ya'ni impulsni sekinlashtirib bo'lmachadan qorinchaga o'tkazib beradi. Bu evaziga bo'lmachalarimizda tarqalgan impuls butun bo'lmachalar kardiomiyitlarini qo'zg'atib, ichidagi qonni qorinchaga o'tkazib, ya'ni bo'shatib, keyin yangi qon qabul qilishga tayyor bo'lib turish kerak venoz sistemada. Endi bo'lmachalarimiz to'liq qisqarib, ichidagi qonni qorinchalar bo'shlig'iga o'tkazib berganda, qorinchalar diastola paytida impulsimiz AV tugun orqali qorinchaga o'tishi kerak sekinlik bilan va keyin sinxron ravishda qorinchalar navbat qisqaradi va bizda klapanlar yopiladi, mitral hamda trikuspidal klapanlar yopilgandan so'ng mana bu yerda qorinchadagi qon aorta hamda o'pka arteriyalariga chiqishi kerak va bu demak navbatma-navbat o'tishi kerak va natijada PR intervalimiz normada 0, 12 hamda 0,2 sekund, ya'ni 120-200 millisekundni tashkil etishi kerak va bu vaqt davomida bo'lmachalarimiz qisqarib, qonni qorinchaga haydab, to'liq bo'shanib olishi kerak. Endi agar mabodo bizda qo'shimcha o'tkazuv yo'llari paydo bo'lib qolsa, natijada mana bu yerga kelgan impulsimiz bo'lmachalarda sirasi qorinchaga o'tib, qorinchani qo'zg'atib yuboradi. Ya'ni bo'lmachalarimiz ichidagi qonni to'liq qorinchaga o'tkazib bo'lmasdan burun
qorinchalarimiz qisqarishni bosh qo'zg'alib, qisqarishni boshlaydi. Natijada klapanlarimiz ichkaridagi bosim ortishi evaziga klapanlarimiz yopilib qoladi. Mitral hamda tryuksipital. Xo'p, endi to'liq qonni qabul qilmagan qorinchalarimiz o'pka arteriyasi hamda aortaga qon chiqarishni boshlaydi. Va natijada bizda yetishmovchilik kelib chiqadi. Stroke volume tushib ketadi, ya'ni yurakni qonni hajmi o'tib beradigan hajmi kamayadi. Natijada bizda patologiya kelib chiqadi. Shuning uchun normal holatda dastavval bo'lmachamiz, keyin qorinchamiz qisqarish kerak. Bu bo'lmachalarimiz qisqarmasdan burun qorinchalarimiz qisqarib ketsa, demak bizda mana shunaqa holat yuzaga keladi. Xo'p, endi sizlar bilan bu kasalligimizni bu patologiyani birinchi bo'lib Bernard Laun, William Francis Genau hamda Samuel Levin kabi olimlarimiz aniqlagan. Bundan tashqari ba'zi bir adabiyotlarda, o'zbek adabiyotlarida, chet adabiyotlarida buni Clerk-Levy-Kritesko sindrom, ya'ni ikki xil nom bilan atash mumkin. Demak, biri to'la LGL sindromi, ikkinchisi esa CLS sindromi deb atalishi mumkin. Demak, olimlar nom bilan Laun, Genom hamda Levin sindromi. Demak, ba'zi bir holatlarda, kamdan-kam holatlarda CLS, ya'ni Clerk-Levy-Kritesko sindromi deb turib nom berilishi mumkin. Va bular demak, asosiy nimasi? James yo'li bilan, patologik James yo'li bilan bog'liq. Patologik James yo'li qayerda? Xo'p, patologik James yo'li, kelinglar uning uchun AV tugunimizni tuzilishi haqida bilishimiz kerak. AV tugunimizni tuzilishi haqida bilishimiz kerak. Demak, AV tugunimiz mana tasavvur qilinglar. Mana bu AV tugun va qorincha giska o'tib ketdi bu yoqqa. To'g'rimi? Mana bu yerda bizda fibroz uzuklar bo'ladi, ya'ni annulus fibrosus. Endi shunday o'tkazuv yo'li bo'ladiki, demak, AV perinadal o'tkazuv qo'shimcha o'tkazuv yo'li bo'ladi. Ya'ni bo'lmachani AV tugunga, demak, xo'p, mana bu yerda o'chirib tashlaydi. Bo'lmachani AV tugunni distal qismi bilan yoki bo'lmasam gis tutami bilan bog'lab turadigan qo'shimcha o'tkazuv yo'limiz bo'ladi buni. James o'tkazuv yo'li deb aytamiz. James tutami. Demak, James tutami. Demak, bu James tutami evaziga mana bu yerda ushlanib, sekinlik bilan o'tish kerak bo'lgan impulsimiz qorinchaga birdaniga o'tib ketib qoladi. Natijada mana bu yerda. Natijada bo'lmachalarimiz qisqarishi bilan qorinchalarimiz qisqarishi davom etadi. To'g'rimi? Endi sizlar bilan operativ o'tkazuv yo'llarida gaplashganmiz. Keng tutami haqida, mahayma tutamlari haqida. Bu tutamlar odatda bo'lmacha va qorinchani qo'shimcha o'tkazuv yo'li evaziga bog'lab turadi va u James tutami singari GIS bilan yoki AV-ni distalni sohasi bilan emas, balkim premium qorinchani, kardiomiyositlar bilan bog'laydi. Natijada bizda boshqacha belgi EKG'mizda kelib chiqadi. Ularda delta chichak kelib chiqadi. Ya'ni mana bunday bo'lib turib delta chichak kelib chiqadi. Bu VBV sindromi deb ataymiz. Demak, mana bu holatda CLS sindrom yoki bo'lmasa LGL sindrom. Ko'p holatlarda LGL sindrom qorinchalarni erta qo'zg'alish sindromi deb ataladi. Va uni EKG'da mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Har bir tarmoqda, har bir EKG'imiz belgisida mana PET-chamiz tugashi bilan PR segmentimiz yo'qolgan. Sababi PR segmentimiz AV tugunni ushlab turish, AV tugunning impulsini ushlab turish ekanligini bildirardi. Esimizda bo'lsa, AV tugunni ushlashi, AV tugun pauzasi. AV tugun pauzasini belgilab berardi. Demak, bu normal fiziologik pauza ushlanmagandan keyin sirasi qorinchaga impulsimiz o'tib ketib qolyapti. Shuni belgisi. Demak, PR segmentimiz. Va bu sindromda, ya'ni LGL sindromida bizda PR segmentimiz umuman yo'qolib ketadi.
ve uni belgilari mana bunday holatda kuzatiladi. Demek birinci bo'lib PR segmentimiz, PR intervalimiz qisqaradi. PR interval qisqa. İkinci bo'lib demek normal QRS kompleks. QRS kompleksimiz normada bo'ladi. Üçüncü bölüm delta çiçe bu mıydı? Delta çiçe demek delta çiçe yok. Bana şu bilgiler. Ve bu koşumca ütkazı uyulu James tutamı orkali yüzdeki geladı. James tutamını kurduyum bana bir yerde. Hop. Bu narsala hakkıda silah bilen yaplaşkamızı. Şimdi Telegram kanalımızda EKG dersler kanalımızda yakında post taşlagandım. Yani kendi Uzbekistan sağlam Uzbekistan yurak cemaası yani heart team uz demek kuzatuları neticesinde ular James tutamı emas belki utkazu yolunu tezleşip geçişi yani avet gününü utkazu yolu tezleşip geçişi vazge kep çıkadı bu LGL sindromu diye xulosani ham bildirgan. Ha. Demek, ko'pchilik odamlarda LGL sindromi o'rtoqlar. Qo'shimcha James o'tkazuv yo'li orqali ketsa, ya'ni mana bu yerda qo'shimcha o'tkazuv yo'li orqali AV tugunni chetlab o'tgan holatda qorichaga impuls uzatib borsa, ba'zi bir odamlarda, ya'ni kam odamlarda AV tugunni o'tkazuvchanligi ortib ketgan bo'ladi. Natijada hech qanaqa qo'shimcha o'tkazuv yo'li yo'q emas, balki demek AV tugunni o'tkazuvchanligi ortib ketganligi uchun bo'lmachada hosil bo'lgan impuls sirasi qorinchaga o'tib ketib qoladi. Mana shunaqa holat. Xo'p, bugun juda ham ko'p ma'lumotlar aytildi. Demek agar savollar bo'lsa, kommentariyalar yoki bo'lmasa YouTube kanalimizdan Telegramga o'tib adminimizga o'sha bizga bemalol savol berishingiz mumkin. Agar takliflar bo'lsa, izohlar bo'limida kutib qolamiz. Hammaga rahmat, kanalimizga a'zo bo'ling va sizni kuzatishda davom eting. Agar kontentimiz foydali deb bilsangiz, sheriklaringizga ham ulashing va bu biz berayotgan bilimlar, biz tahlil qilayotgan EKG'lar kelajakda yordam bersa, biz xursand bo'lamiz. Har bir yurakni sog'lomlashtirishda o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Rahmat, biz bilan bo'lganingiz uchun tashakkur.